qayerda tibbiyot qoloq bo'lsa o'sha Aha. yerda farmakologik biznes gurkirab rivojlanadi. Vrach yozadiki, dorixonalar ko'p bo'ladi. Bizlarda amaliy tibbiyot ham ilmiy tibbiyot ham xarob ahvolda, talabga javob bermaydi. Lobbizm paydo bo'lgan. Bosh mutaxassislar sotib olinadi. Mana glavniy nevrolog, glavniy kardiolog, bosh terapevtlarda konferensiyalar o'tkaziladi. Konferensiyalarni bizlarda farm kompaniyalar o'tkazib beradi. Siz doktor no kafedra müdürü bo'lsangiz, kattaroq lavozimda bo'lsangiz, Sog'liqni saqlash vazirligida bosh mutaxassis bo'lasiz. Sizga ma'lum miqdorda pul berishadi, buni hech kim ko'rmaydi. Keyin sizni chet ellarga konferensiyalarga yuboradi va har yili, masalan, 1,5 mingta mana nevropatolog bo'lsa, ular yig'iladi-da. O'sha kafedra müdürü yoki bosh mutaxassis dorini o'qiydi. Nomiga insultni yoki kasallikni o'qib oladi-da. Ketidan haligi dorini o'qiydi, miyasiga singdiraveradi. Singdiraveradi, singdiraveradi. Keyin yoshroq, ikkinchi pog'onadagi dotsentlar yoki ikkinchi, uchinchi pog'onada turadigan professorlar o'sha farm kompaniyalar bilan siz bilib ham o'tirmaysiz, yaxshigina aloqa qiladida, Toshkentdan borib viloyatlarga leksiya o'qiydi. Skrit reklama degan narsa bor. Insultni masalan o'qib-o'qib keladida, birinchi gal mana bu dori zo'r deydi. Xuddi shu leksiyasini boradida Buxoroda o'qiydi-da, o'qib-o'qib keladi, boshqa dorini aytadi. Dorixonalarni kamaytiradigan birinchi masala tibbiyotga juda katta pul ajratish kerak. Juda katta. Mana kecha 350 mingta qo'yga 100 million dollar ajratilgan bo'lsa, o'sha 100 million dollar tibbiyot instituslariga, tibbiyot instituslarida o'qitish xarob holatga kelgan. Davlat bolnisalarida xuddi xususiy klinikalardagidek ta'minot yo'q. Mana bizlarga Arta Kanadani shun tirmini keldi. Xudoga shukr, mana o'zimizda qilinyapti. Uni qilib bo'lgandan keyin qonni suyultiradigan bitta dori bersa bo'ldi. Chet elda shunaqa. Bizda 9 ta dori yozadi. Hozir men oldiroq aytuvdim, mana Rossiya strana metaboliков deb. Ya'ni metabolizmni yaxshilaydi, moddalamasini yaxshilaydi u budimi. Doktorlarni, talabalarni savodsiz holatga tushirgan asosiy omil bu davlatning o'zi. Vrachlarni aytilgan summagacha ko'tarmasa oylikni kafedralarda o'sha Yevropadagidek tibbiy ta'limni yaxshilab ko'rsatib bera olmasa, masalan, uni nimasi yo'q, foydasi